18 ming so'm. Jazma har dor bor o'zi. Nech pul ekan tokuzim? Tokuzim aka 18 ming so'm. Adamski? Namski 22. Namski 22. Toshdan tutdik. Toshdan sveji yuzlar bugunga. Bozor qancha qilyapti? Bozor 13. Bozor 13. Namskisi ichida. Namski ichida 13 so'rashdi. 13. Yaxshi. Ko'ramiz. Manikyur fingerdi. Ham bor ekan. Hozir bilamiz. Nech pul ekan finger? Ular 26 mingdan savdosi bo'ldi. 26 ming sotildi. 26 ming so'm sotilibdi finger. Husayn nech pul o'zi? 13 ming berildi. 13 ming bermadilar Husaynni. Bu sotildimi? Ha, 26. Ha, narigachi? Men 26 dan 5 ta berdik. Ha, hozir tugadimi finger? Ha. Ertaga chiqadi endi. Menga nomeringizni tashlab qo'ying. 97 ming 710 96 19 SMS yozib qo'ysangiz ham yana ham yaxshi bo'ladi. Video bo'yapti hozir. Ha, SMS yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Namskilarimizdan sotildi. Damskilar nech pul berdilar? 25 berildi. Damskiga 25 ming so'm berishibdi. Uyda nechta bor? 15. Uyda bormi tag'in? Bor, T bor. Hagi bor ekan. Chegaralanmagan miqdor berdik-ku. Chegaralanmagan deyapti. Endi chegarasi bor. Bari ikkita uydan kelgan, ikkita uydan keyin uchinchisida tugagan bo'ladi akalar. Ha. Bahonasi bor endi. Xullas bor ekan. Adresi bor. Gap yo'q deyishyapti. Shuni zakrib qilib qo'ying. Xo'p bo'ladi, zakrib qilib qo'yamiz. Hop. Nomeringiz necha oxiri? 66 Hop, akalar. Damski uzum kerak bo'lsa, Husayn uzum kerak bo'lsa, finger ham bormi? Nomeringizni aytib boring. 94 770 66 11. 66 11. Yaxshi, bozorlayni bersam. Salomat. Telefon qilaman, bitta gap bor. Tak, tok uzum ekan. Tok uzum akalar. Lekin egasi yo'q ekan. Shu tomonga o'tamiz.